O, toy bola. Bu yoqqa keling qani. Ha, dada. Bu yog'i maktabni bitiryapsiz. 25-may so'nggi qo'ng'iroq deganday, mana bunga yaxshi magazindan o'zingizga kiyim qiling. Rahmat, dada. Mana bunisiga ustozlaringizga yaxshi sovg'alar oling. Uyaltirib qo'ymang a. Rahmat, dada. Mana bunisiga bo'lsa qizchalaringizga sovg'a olasiz. Birini biri bilmasin a. Rahmat, dada. 25-may har doim ham kelmaydi. Har doim ham maktabni bitiravermaysiz. Mana buni olingda, yaxshi bir diskotekaga borib maza qilib o'ynang, bolam. Rahmat, dadajon. Mana bunga esa, toy bola, rentkardan zo'r mashinani olib, xohlaganingizni haydang. Ya dada, shu yog'ini o'zi yetadi, rahmat. Ola qoling endi. Ya yetadi, dada, rahmat. Ola qoling. Dada, yetkazaman, rahmat. Oling endi. Yetadi shu. Bolam, o'tlarni o'rmaysizmi? Dada, zo'r tush ko'ribman-da. Tushimda bor-ku, so'nggi qo'ng'iroq deb menga ko'p bala dollar beribsiz-da siz. Yo'q. E. Ha. Как раз nosga pul topolmay turuvdim-da. Shuni qaytardi, bolam. Aytmasam bo'l ekanda.